Diqqat, savol. 5 million so'mdan 8 million so'mgacha xaridni amalga oshirsangiz, 7% skidka qilib beriladi. 8 milliondan 12 million so'mgacha 10%. 12 milliondan 15 million so'mgacha xaridni amalga oshirganga 12% skidka qilib beriladi. 15 milliondan yuqori xaridni amalga oshirganga esa 15% chegirma qilib beriladi. Savol. Men 12 million so'mga texnika xarid qildim. O'rtog'im 8 million so'mga mebel xarid qildi. Biz qanchadan foyda qildik? Yoki ikkalamiz qo'shilib xaridni amalga oshirganimizda ko'proq foyda qilarmidik? Albatta yozib qoldiring va shoshiling. Ishonchda aksiya davom etti.